Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz Ixlos Nuri jamoat fondi navbatdagi bemorimizga yordam bergani keldik. Bemorimiz Toshkent viloyati Nazarbek tumanida turadilar. Oilada 2 nafar farzandlari bor ekan, boquvchisini yo'qotgan ekanlar. Farzandlarini ko'zlariga jarrohlik amaliyotida yordam bergani keldik. Assalomu alaykum. Menga mana shu Ixlos Nuri jamoasiga men murojaat bilan chiqqan edim. Qizimni ko'zida miopiya tashxisi bilan qo'yilgan edi. 2020-yildan beri shu kasallik bilan bezovta qiladi qizimni. Shunga men Ixlos Nuri jamoasiga murojaat bilan shu moddiy tarafdan yordam berishini so'rardim. Shu operatsiya qildirishga mablag'im yetmaganligi sababli Ixlos Nuridan men so'ragan edim. Shu operatsiyamiz anaqasi puli 7,5 millionni tashkil etadi. Shunga moddiy tarafdan yordam berishingizni so'rardim va ularga kattakon rahmat deb qolaman. Ilohim bundan ham ko'plab insonlarga yordam berib yurishlarini so'rardim.